Vad var det, Olof? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugungi suhbatimiz muborak kechalardan biri bo'lgan Sha'bonning 15-kechasi, Barot kechasi to'g'risida gaplashamiz. Bu to'g'risida avval ham suhbat qilgan ekanmiz, lekin yana yangitdan gapirishimizda inshaalloh foyda bor, inshaalloh zarar yo'q. Alloh bu suhbatimizni manfaatli qilsin. Barchalarimizni shariatning asoslarini o'rganib, unga amal qilib borishimizda o'zi yordamchimiz bo'lsin. Barot kechasi deganda bu Sha'bon oyining yarmi nazarda tutiladi. Bu Sha'bon oyining 15-kechasi deyiladi. Shariat nuqtai nazaridan islom sanalarni kechadan boshlanishligiga urg'u beradi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo kecha va kunduzni zikr qilar ekan, avval kechani zikr qiladi. Wallayli idha yaghsha wan nahari idha tajalla. Kechaga qasam, o'sha tuni bilan hamma tarafni o'rab oladigan va har tomonga o'z jilosini sochadigan kunduzga qasam deganda, birinchi kechani, keyin kunduzni zikr qiladi. Shundan kelib chiqib, nimaga bunday zikr qilinadi desa, chunki kun kechadan boshlanadi. Mana bugun 15-Sha'bonning kechasi desak, ertalab turganimizda kunduzi Sha'bonning kunduzi hisoblanadi. Bizda ham shu biroz teskari bo'lib qolgan hisoblar, ba'zi kunlarida jumani kechasini, mana shu bugungi hozirgi holatimizda jumani kechasi deb o'ylaydi ko'pchilik. Yo'q, hozir shanbaning kechasiga o'tdik biz. Jumaning kechasi payshanbaning kunduzi tugaganda boshlanadi. Ya'ni Sha'bon oyining 15-kechasi o'sha barot kechasi deb nomlangan kechalardan biri hisoblanadi. Bu barot kechasi to'g'risida bir qancha hadislar vorid bo'lgan. Ba'zi hadislar sahih, ba'zi hadislarning quvvati hasan darajada, ba'zi hadislar zaif, ba'zi hadislar o'ta zaif deb nomlanadi. Mana shu ba'zan bo'lsa mavzu to'qima gaplar ham Sha'bon oyining shu barot kechasi to'g'risidagi hodisalarga aralashib ketib qolgan. Biz e'tibor bersak, kitoblarimizda islom tarixi, islom odobi, axloqiga tegishli manbalarimizga qarasak, asosan targ'ib-tarhib bobi, odamlarga tashviq qilish, ibodatga qiziqtirish boblarida Sha'bon oyining o'sha 15-kechasi to'g'risidagi hadislar vorid bo'lgan. Bu nimani bildiradi? Ya'ni shuni bildiradiki, Sha'bon oyining o'sha 15-kechasida bedor turish, uni kunduzida roza tutish kabi amallar targ'ib amallari. Bu bilan ijtimoiy masalalarda kimnidir kimgadir ta'siri yo'q, balki har bir insonning o'zini ruhiy holati, ibodatga bo'lgan qiziqishi, o'zining bunga bo'lgan intilishi qo'llab-quvvatlanadi. Shunga ulamolar aytadiki, hatto zaif hadislar ham targ'ib-tarhib boblarida, odamlarga tashviq qilish, ibodatga qiziqtirish boblarida qabul qilinadi. Ya'ni unga amal qilsa bo'laveradi. O'sha ma'noda, demak, Sha'bon oyining 15-kechasi to'g'risidagi ibodatlarni zaif ma'nosidagi hadislardan ham olib amal qilishlikni hech qanday zarari yo'q deyishadi. Sha'bon oyining 15-kechasida islom tarixida muhim ahamiyatga ega bo'lgan ishlar ham bo'lgan. Bulardan bittasi qiblai muborakni
Makka-i Mukarramaga o'zgarishligi asli avvalda Quddusga qarab payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'qirdilar. Shabon oyining 15-kechasi, Shabon oyiga tegishli bo'lgan kunda ba'zilar asr namozi, ba'zilar peshin namozi deyishadi. O'sha Masjidul Qibla tayinda qibla o'zgargan. Shu aynan Shabonning 15-kunduziga kechasiga to'g'ri kelgan deyishadi. Bu to'g'risida hadisi shariflardan ba'zi misollarni keltiramiz. Undan oldin Barot kechasi deb nomlaymiz bizda. Shu kechaning nomlari haqida ham ulamolarimiz bir qancha nomlarni aytishgan. Ulardan biri o'sha aytganimizdek Laylatul Baroati, ya'ni baroat degani ozod bo'lish, qutulish, poklanish degan ma'nolarni bildiradi. Bu nimadan qutiladi, nimadan ozod bo'ladi, nimadan poklanadi? Nimaga bunday kechaning nomi nomlangan desa, hadis shariflarini o'rgansak ma'lum bo'ladi. Ya'ni hadislarda umumiy xulosa sifatida kelgan ma'nolardan biri inson o'sha kechada gunohlardan ozod bo'ladi. Jahannam azoblaridan qutuladi. Gunohlardan poklanadi va o'sha zimmasidagi ko'p ishlarga kafforat bo'ladi. Rivoyatlarda bor, Barot kechasidagi ibodatlar bir yillik insonning gunohlariga kafforat bo'ladi. Shu joyda gunohlariga kafforat ma'nosi albatta sag'ira gunohlar deb hisoblanadi. Kabira gunohlarni o'zini hadlari bor yoki bandaga tegishli bo'lgan amalga oshirilgan gunohlarni birovni haqqiga aloqador bo'lganligi uchun uni ado qilish kerak. To birovni haqqini bermaguncha undan qilingan jinoyatini, qilingan gunohini yuvib yuborishni imkoni yo'q. Demak, Barot kechasidagi qilingan ibodat bir yillikka kafforat bo'ladi deganda bu xato, nuqsonga o'xshagan gunohlarni aytiladi. Bilmasdan so'kib qo'ygansiz, bir narsa og'zingizdan noto'g'ri gap chiqib ketib qolgan, birovni haqqiga tegishli emas u, shu noto'g'ri gaplar gapirib qo'yganmiz yoki ibodatda biroz nuqsonlik bo'lgan, tahoratda biroz nuqsonlik bo'lgan. Xullas, gunoh sag'iralarni, kichik gunohlarning kafforatiga sabab bo'ladi. Xuddi juma namozining fazli keyingi jumagacha bo'lgan gunoh sag'iralarga kafforat bo'lganidek. Laylatul Qadrni fazli buchu umr mobaynidagi yoki o'zidan to Laylatul Qadr kechasigacha bo'lgan gunohlarga kafforat bo'lganidek, 5 vaqt namoz o'zining orasidagi sag'ira gunohlarga kafforat bo'lganidek, Shabon oyining 15-kechasida qilingan ibodatlar bir yillik gunohlarga kafforat bo'ladi. O'shaning uchun buning nomini baroat deyiladi, ozod bo'linadi. Yana bir ma'nosi Laylatud Du'a, duo kechasi deyilar ekan. Ya'ni duo nima degani? Allohga iltijo qilinadigan kechalardan biri Shabon oyining kechasi. Musulmon inson har doim Alloh subhanahu va taolo bilan aloqada bo'lib turishlikka ma'mur. Insonning yer yuzida yashashdan ko'zlangan maqsadi ubudiyat, o'zining banda ekanligini doim izhor qilib turishligi, har doim Alloh subhanahu va taologa bog'liq ekanligini e'lon qilib turishligi, e'tirof qilishligi va bunga amal qilib turishligi. Bandaning islom shariati nuqtai nazaridan qiladigan amallarining barchasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tavsiyalariga qarasangiz, albatta yo duoni topasiz, yoki shukrni topasiz. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam misol uchun deylik, taom yeydigan bo'lsalar bismillah derdilar. Bismillah Allohning nomi bilan boshlayapman. Ya'ni taom yeyotgan paytimizda ham Allohga bog'lanyapmiz. Ya'ni bu nima? Duo. Taomni yeb bo'lganlaridan keyin alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana muslimin derdilar. Taomni yeb bo'lgandan keyin shukr ado qilardilar. Hamd aytardilar, ne'mat bergan zotni eslardilar. Endi bir inson, musulmon inson o'sha basit bo'lgan, oddiy sodda bo'lgan ishlarda ham Allohni eslashligi o'sha duo bilan zohir bo'ladi. Oddiy hojatga kiriyotganimizda bismillahillazi la yadurru bismillah Allohumma inni a'uduka minal khubuthi wal khaba'is deymiz.
xubus va xaboislardan Alloh seni panohingni so'raymiz deb duo bilan kiramiz. Chiqqanimizda g'ufron aka va yana nima deymiz? Alhamdulillahillazi azhaba anni al-adha va afani deymiz. Allohga hamd bo'lsinki, menga aziyat beradigan narsalarni mendan ketqazib, meni ofiyatda qildi, sog'lom qildi, salomat qildi deymiz. E'tibor beryapsizmi? Oddiy, sodda, kichik ishlarda ham biz Allohga bog'lanyapmiz, duo qilyapmiz, shukr qilyapmiz. Laylatul Baro'a kechasi, ya'ni Shabon oyining 15-kechasining nomlaridan biri duo kechasi ekan. Duo. Ya'ni Alloh subhanahu va taologa iltijo qilishlikda eng qulay fursatlardan, eng yaxshi paytlardan biri ekanligi uchun bu kechani duo kechasi deb nomlangan ekan. Yana bitta nomi Laylatul Qisnati, taqsim kechasi. Bu kechada bandalarning rizqlari taqsimlanadi. Bir yillik rizqimiz. Qancha rizqqa ega bo'lamiz, nima qilamiz, kimdir hayotda qoladi, kimdir hayotdan ketadi. Qadar yillik rejalari tuziladigan, farishtalarga buyruqlar bo'ladigan, kimni joni olinadi, kim tug'iladi, kimning moli dunyosi ko'payadi, kim saodatga erishadi, kim uylanadi, kim farzand ko'radi. Mana shu taqsimotlarning barchasi baroat kechasida tasjil qilinar ekan. Alloh subhanahu va taoloning asl qadaridagi hech kim bilmaydigan qadar bir yillik miqdori o'sha qadarga aloqador bo'lgan farishtalarga, unga aloqador bo'lgan sabab dunyolariga bildirilar ekan, ular shuni taqsimotini yozar ekan. Shuning uchun ham Shabon oyining 15-kechasining nomlaridan biri taqsim kechasi, ya'ni taqsimlanadigan kecha deb nomlanar ekan. Keyingi nomi Laylatul Ijobati, ijobat kechasi. Banda tomonidan qilinadigan duolar, u duolarga ijobat bo'lsagina ahamiyat kasb qiladi, qadr qiymati bo'ladi. Banda Alloh subhanahu va taologa duo qilar ekan, uning ijobatidan umidvor bo'ladi. Agar o'sha umidvorlik bo'lmasa, qilingan duoning samarasi, qilingan duoning e'tibori yo'qolib qoladi. Albatta bunga biz ijobat ma'nosidagi hadislarni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bizlarga bergan ta'limotlari, umidbaxsh hadislari orqali bilamizki, baroat kechasida qilingan duolar qaytarilmaydi. Buni payg'ambardek zot va'da bergan va Alloh subhanahu va taoloning shu kechada dunyo osmoniga tushib bandalaridan kim istig'for so'rayapti, kechiraman, kim muammolarini so'rayapti, unga ofiyat beraman degan ma'nodagi xitoblarini hadis shariflarda bizlarga aytib berganlar. O'sha uchun ham bu kecha ham duo kechasi, ham ijobat kechasi deb nomlangan. Duo banda tarafidan bo'ladi, ijobat Alloh subhanahu va taolo tomonidan bo'ladi. Keyingi nomi Al-Laylatul Mubaraka, muborak kechalardan hisoblanadi, chunki haqiqatda duo qilinadigan va duosi ijobat bo'ladigan kecha mu'min uchun, musulmon uchun o'ta tabarruk kecha hisoblanadi. Mu'minning dunyoda yashayotgandagi maqsadlaridan, ulug' maqsadlaridan biri bir duoni qilsa-yu, qalbida ezgu niyat maqsadlarini Alloh subhanahu va taologa taqdim qilsa-yu, o'sha taqdimoti ijobat ko'rsa, bu eng barakotli kecha hisoblanadi. Hazrati Ali karramallohu vajhahudan ba'zi sahobalar yoki ba'zi shogirdlari kelib so'rashgan. Yo Ali, siz amallar ichida eng yaxshi amal qaysi deb bilasiz deganda, u kishi amallar ichida eng yaxshisi Alloh qabul qilgani deganlar. Hazrati Ali'ning ilmdagi chuqur ekanlari va savolga berayotgan hikmatli gaplarining saviyasini, balandligini ko'ryapsizmi? Amal naqadar katta bo'lsin, naqadar olam shumul bo'lsin, naqadar jozibali bo'lsin, u Allohning nazrida qabul bo'lmasa, u amal vabol bo'ladi. Qiyomatda so'raladigan amalga aylanib qoladi. Lekin amal naqadar kichkina bo'lsin, naqadar insonning ko'zida ahamiyatsiz ko'rinsin u, lekin Alloh nazrida qabul qilinadigan bo'lsa, bu amal bandani qiyomat kunidagi eng og'ir kunlardan xalos qilishga yaraydi. Sahih Buxoriyda kelgan hadislardan biri bir fohishaning itni sug'arib jannatga kirganligi to'g'risidagi amal.
Oddiy itni sug'orib jannatga kirish mumkinmi? Itni sug'organ odamni men bir itni sug'ardim, chanqab yotgan ekan suv berdim desa oddiy ish deb bilamiz biz. Lekin Alloh qabul qilsa u amalni. U amal insonni jannatga kiritadigan, orqadagi katta-katta gunohlariga kafforat bo'lishi mumkin bo'lgan amal hisoblanar ekan. O'shaning uchun musulmon insonning katta maqsadlaridan, orzularidan biri duosi ijobat bo'lishi mumkin bo'lgan kechalarni qidirishi. O'sha kechalardan biri mana shu kecha Shabon oyining 15-kechasi hisoblanadi. O'shaning uchun bu musulmonga nisbatan duoim ijobat bo'lsa edi, qani shu kecha bo'lsa men shu kuni duo qilaman degan xaris qalbli, samimiy niyatli musulmonlar uchun bu kecha muborak, barakotli kecha deb nomlanadi. Shuning uchun ham nomi Al-Laylatul Mubaraka deb nomlanar ekan. Keyingi nomi Laylatush Shafa'ati, shafoat kechasi. Bu kechada bedor bo'lgan, Alloh subhanahu va taologa ibodat qilgan bandalarga farishtalar guvohlik berishadi. Va Alloh subhanahu va taolo o'sha bandalarini farishtalarga ko'rsatib, ularga iftihor qiladi. Bu bandalarni yaratar ekanman, inson zotini yaratgan paytimda farishtalar e'tiroz qilgan edinglar. Bu insonni yaratib nima qilasan degan edinglar. Mana baroat kechasidagi bandalarimni ibodat qilib turganligini ko'ryapsizlarmi? Bular hozir nafs uchun, dunyo uchun nima xohlashsa qilishlari mumkin bo'lgan bandalarim, lekin meni deb menga duo qilib, umid bilan ibodatimda qoyim turishibdi. Bularning shu kechalarini guvohidan ularning gunohlarini kechiraman degan va'dalarini beradi ekan. Mana shuning uchun ham kechaning nomlaridan biri shafoat kechasi. Shafoat qiladi bu. Ya'ni shu kechada bedor bo'lganida menda seni eslaganida Robbim deb shafoat qilishligi to'g'risida rivoyatlardan kelib chiqib, bu kechani bitta nomini shafoat kechasi deylar ekan. Ahli sunna va jamoa ulamolarining aksar jamoasi jumhur fuqaholar Laylatun nis min Sha'banni, ya'ni Sha'bon kechasining Sha'bon oyining 15-kechasini ihyo qilish, ibodatda o'tkazishlik mustahab, nadab, odob amallardan ekanlariga aytishgan ekan jumhur ulamolar. Bular to'g'risida men bitta-bitta mazhab ulamolarining mu'tabar kitoblaridan ham inshaalloh dalillarni keltiraman. Bu kecha fazillaridan yana biri gunohlarga kafforat bo'ladi, yuqorida aytganimizdek. Va bu kechada duolar ijobat bo'ladi. Bu kecha musulmonlarning eng barakotli va musulmonlarning dunyodagi hayotlarida ularga kafforat bo'ladigan, shafoat bo'ladigan kechalardan biri hisoblanar ekan. Imom Bayhaqi Shu'abul Iymon degan kitoblarida, Imom Tabaroniy Mu'jamul Kabir degan kitoblarida yoki yana boshqa Mu'jamul Awsat degan kitoblarida, yana Musnadu Shomin degan kitoblarida, Haythami Mawaridid Dam'an ila Zawaidi Ibn Hibban asarlarida aytgan ekanlar, yana Munziri Targ'ib va Tarhib degan kitoblarida ham Tabaroniydan rivoyat qilib keltirgan ekanlar. Bir qancha roviylardan keltirilgan rivoyat shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat kelgan, aytadilarki, innalloha la yattali'u fi laylatin nisfi min sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li mushrik aw mashahin. Alloh subhanahu va taolo Sha'bon oyining yarmini kechasida barcha mahluqotlarining gunohlarini kechiradi. Faqatgina mushrikning gunohi kechirilmaydi yoki mashohin. Mashohin bu arazlashib turgan odamlar yoki o'sha yaqinlaridan aloqani uzgan odamlar. Yoki ba'zi odamlarda o'sha mashohin ma'nosida bir qancha ma'nolar bor. Shulardan eng quvvatlilaridan biri shu arazlashib yurgan odamlarning gunohlari kechirilmay qoladi deyilgan. Demak, bu kechaning bu hadisni sanadidagi odamlar siqa, ishonchli odamlar ekanida muhaddislar bir qancha
rivoyatlarni keltirishgan. Buni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning hadislaridan Imom Bayhaqiy keltirgan ekanlar va isnodini la ba's degan ekanlar. Munziri bu hadisni hukmiga kelganda yana Haysami ham Javomi'u Zawoid degan kitoblarida rijaluhu siqot degan ekanlar. Hamma rijollari ishonchli odamlar. Demak, mana shu hadisdan, sahih hadisdan oladigan foydamiz bu kechada barcha Alloh subhanahu va taologa duo iltijo qiladigan bandalarning gunohlari kechiriladi, faqat mushrikning gunohi kechirilmaydi. Shirkdan shuning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak, saqlanishimiz kerak. Shu kungacha qilib turgan amallarini yoki arazlashib turgan odamlarini, qarindoshlaridan uzilgan odamlarini shu kun kechada telefonda bo'lsa ham telefon qilib uzr ma'zur aytib bu kechadagi mag'firatdan umidvor insonlar shu mag'firat qilinishlikka to'siq bo'ladigan salbiy sifatlardan qutulib olishlari kerak. Inshaalloh Alloh subhanahu va taoloning rahmati keng, bu rahmatga dohil bo'lib noil bo'lishlikka harakat qilishimiz kerak. Yana Ibn Moja Bayhaqiylar Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyatlari bor ekan. U kishi aytadilarki, "Idza kanat laylatun nisfi min Shaban faqumu laylaha va sumu nahraha fa innalloha yanzilu fiha li ghurubi ash-shamsi ila as-sama'i ad-dunya fa yaqulu ala man mustaghfirun fa aghfiru lahu ala mustarziqun fa arzuquhu ala mubtalin fa'afihi ala kaza ala kaza hatta yattali' al-fajr" degan ekanlar. Bu gap Hazrati Ali'da to'xtagan. Buni mavquf deyiladi. Sanad borasida Hazrati Ali'dan qilinayotgan rivoyat, lekin Ali rivoyat ma'nosida ishonchli sahobalardan. Ali'ning gaplari, Ali haqiqatda aytganlari sobit bo'lsa, bunga o'xshagan gaplarni Hazrati Ali o'zlaridan o'zlari to'qib gapirmaydilar. Bu shunaqa inson, shunaqa zotki, albatta bu g'ayb masalalariga tegishli, mag'firat masalalariga tegishli, din, diyonat masalalariga tegishli mavzularda Ali karramallohu vajhahu albatta Rasulullohdan eshitgan bo'ladilar va bu gapni Rasulullohdan deb aytayotgan bo'ladilar. Aytayaptilarki, qachonki Shabon oyining yarmi kechasi bo'lsa, uning kechasini qoyim qilinglar. Qumu lug'atda turinglar, turg'izinglar, tiriltiringlar, tik qilinglar ma'nosi bor. Qanday bo'ladi desa, buni xoh namoz o'qib ibodat qilib, xoh Qur'on tilovat qilib, xoh zikrlar qilib, xohlagan salovatlar aytib, xohlagan ilmiy majlislar, ilmiy suhbatlar eshitib, shunga o'xshagan narsalar bilan ham turg'izish mumkin. Ba'zi masalan ayollarda uzrlik holati bo'lib qoladi, namoz o'qiy olmaydi yoki Qur'on tilovat qila olmay qoladi. Bunday ayollarga ham bu kechaning fazlidan mahrum bo'lmaslikka imkoniyat bor. Nima qilishadi? Bir ma'lum zikrlarni sanog'ini olib, o'sha sanog'ini yetkazib zikr qilinadi. Subhanalloh, alhamdulillah, misol uchun Allohu akbar, la havla va la quvvata illa billah. Allohumma antas salam va minkas salam, tabarakta ya zal jalali val ikrom. Bir qancha zikr duolar bor. Shularni olib zikr qilib bu kechada kechaning fazlidan bahramand bo'lishlari mumkin. Yoki salovatlar aytib, salovat bilan ham bu kechani ihyo qilish, qoyim qilishlik mumkin. Va kunduziga roza tutinglar deyaptilar. Kunduzi mana hozir bugun Shabonning kechasi bo'lsa, ertalab bomdod kirishi bilan kunduzi boshlanadi. Bomdodgacha saharlikni qilib olinadi-da, u yog'i roza niyat bilan Shabonning ro'zasi deb nafl ma'nosida ro'za tutiladi. Va bu odatda juma kunida ro'za tutish boshlashlik yoki shanba kunidan ro'za tutish boshlashlikni karohati bor. Fuqaholar shuni aytishgan. Lekin Shabonga to'g'ri kelib qolsa yoki shunga o'xshagan ba'zi ro'za tutishlikka targ'ib bo'lgan kechalarga to'g'ri kelib qolsa, buni karohati yo'q. Bemalol tutsa bo'laveradi.
Chunki deyaptilar Ali karramallohu vajohu. Chunki Alloh taolo o'sha kechada quyosh botishi bilan dunyo osmoniga nozil bo'ladi. Nuzulur Rob to'g'risida alohida mavzu bor, bu to'g'risida biroz ishora berib o'tib ketaman. Bu yerdagi nuzulni Allohning nuri rahmati nozil bo'lishligi to'g'risidagi gap quvvatli. Chunki Alloh subhanahu va taolo bir jism emaski, jismning ichiga tushadigan. Hech bitta ahli sunna val jamoaning ulamolari Alloh subhanahu va taolo dunyo osmoniga o'zining zoti bilan tushadi demagan. Bunda tushishlik ma'nosini, kayfiyatini biz bilmaymiz, lekin Allohning nuzuli deganda jumhur ulamolarning ma'nosidagi ta'vili, to'g'ri ma'nodagi quvvatli gapi Allohning nuri nozil bo'ladi o'sha kechada. Allohning rahmati nozil bo'ladi, Allohning barakoti nozil bo'ladi, Allohning o'sha bandalarga mag'firati nozil bo'ladi, chunki yuqorida kim bor istig'for aytadigan kechiraman deb aytyapti. Demak, o'sha mag'firati nozil bo'ladi. Mag'firatga sabab bo'lgan nuri nozil bo'ladi, rahmati nozil bo'ladi. Kim rizq so'raydi bu kechada? Rizqlantiraman, deyapti. Alloh taoloning barakoti nozil bo'ladi. Kim bu kechada baloga uchragan, men uni ofiyat beraman. Demak, ofiyati nozil bo'ladi. Ala kada, kim bor? Kim bor? So'raydigan deyveradi hatto tonggacha, deyaptilar. Mana bu hadis Hazrati Ali'dan rivoyat qilingan. Bu hadis ham ba'zi muhaddislarning mavqufligini e'tiboriga olib zaif degani bilan aslida targ'ib ma'nosida bunga o'xshagan amallarda musulmonlarni shijoatlantirish, ibodatga qiziqtirish ma'nosida albatta amal qilsa bo'ladigan hadislardan hisoblanadi. Demak, kechadan oladigan foydamiz bu kechada istig'for aytishimiz va Alloh subhanahu va taolodan gunohlarimizni kechirishini so'rashligimiz va rizq, Allohdan rizq so'rashligimiz, Alloh subhanahu va taolodan ofiyat, tinchlik, xotirjamlik, salomatlik so'rashligimiz, balolardan Alloh subhanahu va taolo bizlarni ozod qilishligini so'rashligimiz manfaatlarini olar ekanmiz. Va kaza, ala kaza, ala kazadan murod nima bo'lsa so'rang degani kechadi. So'rash insonning musulmon sifatida Allohdan so'rashlikda hech narsadan uyalmaslik kerak. Hatto oyoq kiyimingizni bog'ichi uzilib ketsa ham Allohdan so'rang deganlar, Ibn Abbasdan qilingan rivoyat bor. Oyoq kiyimingizni bog'ichi uzilib ketsa ham, ey Allohim, oyoq kiyimimning bog'ichini sen o'zing isloq qilgin deb Allohdan so'rash bor. Bu degani duoni qilib indamay turish emas, bunda banda Allohga bog'lanib turishligini izhor qilishligi ko'zda tutiladi. Savob oladi. Kimning bandasi ekanligini o'ziga o'zi izhor qilib turadi va bandaligini doim e'tirof qilib turadi. Bu juda katta sharaf. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir safarda sahobalardan birlarining oti qoqilib ketgan paytida sahoba aytadilarki, "Ey shayton, la'nati shayton" deb so'kadilar. So'kinadilar, haqorat qiladilar. Haqorat shu ma'noda. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam shaytonni xursand qilma deydilar. Chunki otingiz qoqilib tushsa, siz shaytonni haqorat qilsangiz, shayton xursand bo'lar ekan. Men otini qoqiltirib yuborganligimni e'tirof qilyapti, tan olyapti. Meni ham qo'limdan bir ish kelar ekan deb o'ja katta bo'lib ketar ekan. Faxrlanar ekan. Payg'ambar alayhi salam aytdilarki, "Yo'q, oting qoqilsa bismillah degin" dedilar. O'sha zahoti Allohga bog'lanish. Bismillah desangiz, haqiqatda otingiz qoqilganda shayton umidvor bo'lib turadi. Mandan ko'rarmikin, meni ham nasibam bormikin deb turganda siz bismillah deb Allohga bog'lansangiz, shayton juda xor bo'ladi. E'tiborsiz bo'lganligiga, hech unga hech kim nisbat bermaganligiga xorlanadi. Mana shu ma'noda ala kaza, ala kazadan murod nimaiki bo'lsa Allohdan so'rab oladigan fursat ekan bu kechalar. Alloh subhanahu va taolo bu kechalarda gunohlarimizni mag'firat qilsin. Baloga, musibatga uchragan, yurtda, tashqarida yurgan musulmon birodarlarimizga ofiyat bersin. Rizqdan qiynalayotgan, qarzdor bo'lib qolgan birodarlarimizga najot bersin. Biroz bemorligi bor musulmon birodarlarimizga, bemorlarimizga ofiyat bersin.
musofirchilikda qiynalib qolgan, ishi yurmay qolgan, musibatga uchrab qolgan musofir birodarlarimizga Haq subhanahu va taolo yo'llariga yorug'lik bersin, ularga yordam beradigan, ularga ko'maklashadigan o'zini xolis bandalarini yo'liqtirsin, ishlarini oson qilsin. Bu kechada mana shu duolarimizni va bizlarning haqqimizga ham, talabalarimiz bor, ilm talab qilib turgan birodarlarimiz haqlariga ham duolarimizda sherik qilaylik, unutmaylik. Alloh taolo talabalarimizni zehrlarini ochsin, bu millatni butun dunyoga olim sifatida yulduz qilgan tarixni bu ummat yana qaytadan jonlantirishligida o'zi ko'makchi bo'lsin. Bunga o'xshagan hadislar ko'p, har bittasini o'qishlikka ehtiyoj yo'q. Umumiy ma'noda shu yuqorida aytganimizdek sahih hadislar bor. Hasan zaif bo'lsa ham amal qilsa bo'ladigan, o'ta zaif va to'qima hadislar ham bor, ularga o'tib ketmaslik kerak. Mana shu sahih rivoyatlarga amal qilishlik bilan kifoyalansak inshaalloh to'g'ri bo'ladi. Qur'oni Karimda ba'zi oyati karimalar bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim degan oyati karimadagi muborak kechada nozil qildik biz Qur'oni Karimni degan ma'nodagi oyatni tafsirida o'sha muborak kecha qaysi kecha deganda ulamolarning jumhuri Qadr kechasi deydi. Laylatul Qadr kechasida nozil qildik degan gap bor. Lekin bir qiyil bor ekan. Ba'zi ulamolar aytgan, bu o'sha Sha'bon oyining 15-chi kechasi degan, bugungi kechani ham aytganlar bor ekan. Fazilati, bu kechaning fazilati borasidagi ma'nodagi rivoyatlarda bularni keltirishgan ekan. Sha'bon oyining kechasida musulmon jamoalar, musulmon insonlar bir joyga yig'ilib olib, jamoat bo'lib ibodat qilishligi to'g'risida ulamolar ma'qul gapni gapirishmagan, ya'ni bu ma'qul ish emas deyishgan, karih ko'rgan. Chunki nafil ibodatlarning eng afzali alohida yakka hech kimga bildirmasdan uyda o'zi qilgani ma'qul deydi ulamolar. Bu to'g'rida ham ذهب جمهور الفقهاء الى كراهه الاجتماع لاحياء ليله النصف من شعبان ya'ni bir qancha boshqa ibodatlarni ham nafil ibodatlarni ham illo taroveh namozigagina ham jumhur ulamolar ma'qul deyishadi jamoat bo'lib tarovehni o'qishlikka. Lekin boshqa ibodatlarda imkon qadar alohida o'qilgani va hech kimga bildirmasdan uyda qilgani ma'qul deb aytisharkan. Bunga ham ko'p ulamolarimiz o'z fikrlarini bildirishgan. Hanafi ulamolarimizdan bu ya'ni Laylatun Nisf min Sha'bon, Sha'bon oyining o'sha 15-chi kechasida ibodat qilishlikni sobit ekanligiga salafdan ham xalafdan ham jumhur fuqaholarni ulamolarni o'tganidan keyingilardan ham barchalaridan dalillar bor. Imom Shofiy degan kitoblarida aytadilarki, balagana annahu kana yuqalu inna du'a yustajabu fi khamsi layalin min laylatin jum'ati wa laylatil adha wa laylatil fitr wa awwal laylati min rajab wa laylatun nisfu min sha'ban. وهذه بعض اقوال اهل العلم من المذاهب الاربعه. Endi pastda ham keltiramiz inshaalloh. Imom Shofiy degan kitoblarda aytibdilarki, bizga yetib kelgan xabarlarga ko'ra 5 ta kechada duo ijobat bo'ladi. 5 ta kecha, shunday 5 kecha bor, unda duolar ijobat bo'ladi. Birinchisi jumaning kechasida, keyingisi qurbonlik hayiti kechasida, keyingisi Ramazonning hayiti bo'lgan fitr Aydul fitr kechasida, undan keyingisi Rajabning avvalgi, Rajab oyining kirishidagi avvalgi kechada,
keyingi beshinchisi Shabon oyining kechasida bo'lgan duolar ijobatligi to'g'risida bizga o'sha salafdan, demak Imom Shofiy o'zlaridan, ustozlari tobiin tabaa, ya'ni sahobalardan kelgan rivoyatlarda bor deb aytgan ekanlar. Bu gapni bunga o'xshagan rivoyatlarni Hanafilarning kitoblarida ham topish mumkin. Bahrur Royiq degan kitob bor. Bu Ibn Nujaym rahimahullohning asarlari. Bunda aytadilarki, "Wa minal mandubati ihya'u layalil ashr min Ramadon va laylatil aydayn va layali ashr Zulhijjati va laylatun nisf min Sha'ban kama waradat bihil ahadith va zakaraha fit targ'ib va tarhib mufassalatan va al-murad bi ihya'il layli qiyamuhu va zahiruhu al-isti'ab va yajuz an yurad ghalibuhu yakrahu ijma' ala ihya' laylati min hadhihi layali fil masajid." Xullas aytibdilarki, Bahrur Royiqda mandub amallardan, ya'ni odob, mustahab, yaxshi ko'rilgan, sanalgan amallardan hisoblanadi. Ramazon oyining oxirgi 10 kunligini tamomila uxlamasdan ihyoq chiqishlik mustahab, yaxshi amallardan hisoblanadi. Ikki ayit kechalarini, bayramlarini ham uxlamay, ya'ni ihyo ma'nosi ibodat bilan ihyo qilib chiqishlik. Zulhijjaning 10 kechasi va Shabon oyining kechasini ihyo qilishlik mandub amallardan, maqtalgan amallardan ekanligida targ'ib tarxib bobidagi kitoblarda mufassal keltirilgan degan ekanlar. Alauddin Haskafi ham o'zlarini asarlarida bu Ihya'u laylatil aydayni va nisfi min Shaban va ashr akhir min Ramadon va avval min Zulhijjati va yakunu bi kulli ibadatin ta'ammul layli aw akthar degan ma'noda gapni gapirgan ekanlar. Xullas, Hanafilardagi mashhur asarlarimizda bunga o'xshagan gaplarimiz bor ekan. Ya'ni o'sha Ramazonning oxirgi 10 kunligini ihyo qilishlik, ibodatda o'tkazishlik, Shabonning bugungi mana hozirgi kecha 15-chi kechani ihyo qilishlik to'g'risida, bu Ashr Zulhijjani 10 kecha kunini kechasini ihyo qilishlik, bunga o'xshagan rivoyatlar bor ekan. Ibn Abidin hoshiyalarida ham keltirgan ekanlar. Demak, Hanafilarda dalillar bu kechani qoyim qilishlik, ibodatda o'tkazishlik to'g'risida ulamolar mustahab deyishgan ekan. Odob amallardan qilishlik yaxshi amallardan hisoblanar ekan. Molikiylardan Mavahibul Jalil degan kitob bor, Hattobning kitoblari. Bu kishi o'sha Qola fi Jam'ul Jawami li Sheyx Jaloliddin Suyuti, Imom Jaloliddin Suyutining Jam'ul Jawami degan asarlarida keltirgan ekanlar. Aytadilarki, "Man ahya laylatay aydayni va laylatan nisfi min Sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub." Kim ikkita aytning kechasini ihyo qilsa, ibodatda o'tkazsa va Shabon kechasini ibodatda o'tkazsa, qalblar o'ladigan kunda uning qalbi o'lmaydi degan ekanlar. Bu qalblar o'ladigan kun to'g'risida ixtilof qilishgan ba'zi, ya'ni turli ma'no aytish mumkin. Bu qalblar o'ladigan kundan murod shu dunyoni o'zida fitnalar avjga olib ketadigan paytlarda qalblar o'lib qoladi. Masalan, deylik, ba'zi odamlarni bugungi kunda o'sha fitnalarga botib, o'zining holi, o'zining ahvoli to'g'risida tashvish qilmasdan ulamolariga tosh otayotgan, ulamolarni haqorat qilayotgan, musulmonlarning sha'nini, obro'sini to'kishlik uchun ertalabdan kechgacha harakat qilayotganlar, qalb o'ladiganlar jamoasining faoliyatini qilayotgan odamlar. Xo'p, qalb o'lishligi o'sha o'zining ayblarini, xatolarini tuzatish kerak bo'lgan odam boshqa odamlarni kalaka qilish, masxara qilish, ustidan kulish, qo'lidan kelgancha shu ishlarning orasiga aralashib qolishlikka tushib qoladi. Mana shu jamoalarga aralashib, shunaqangi vaqtlarda shularning ichida yurgan odam
Shabon oyining kechalarida ibodatda istig'for aytib, xatolarini e'tirof qilib Allohga tavba qilsa, o'sha qilayotgan ishlar qalbi o'ladiganlarning jamoasidan chiqarib olar ekan Alloh taolo. Qiyomat kunida ham qalbi o'ladiganlar bor. Fitnalarga aralashib, qiyomat kunida ham o'lik qalb bilan tiriladiganlar bor. Qalb o'lishligi juda og'ir xastalik. Nimaga? Egasi bilmaydi. Og'riq emas, og'rig'i yo'q. Boshqa xastaliklarda og'riq bor. Og'riq aslida ne'mat hisoblanadi. Inson dardida, insonning dardlari ichida og'riq insonga signal bo'ladi. Falon joyingiz og'riyapti deb. Tabib kin o'sha joyni muolaja qiladi. Insonga hech og'riq bo'lmasa, kasal ichidan odamni tugatib qo'yishi mumkin. O'shandan qutulishlik uchun og'riq insonga signal beradi. Lekin qalb o'lsa, qalbning marazi, kasalligi og'riq bermaydi. Bu juda xatarli. Uni muolajasi ilm bilan, istig'for bilan, Allohga bo'lgan bog'lanish bilan yechiladi. Mana shu kecha, bugungi kechamiz mana shunday muolaja qilinadigan, qalblarni tiriltiradigan, qalblar o'ladigan vaqtlarda ular o'lmasligi uchun sabab bo'ladigan eng katta fursat, imkoniyat bo'lgan kechalardan hisoblanadi. Alloh taolo bu kechada qalblarimizni ihyosiga ulgurib qolish, nasib etib qolishligiga nasib qilsin barchalarimizga. Molikiylardan bir qancha dalillarni keltiribdilar, hammasini o'qimayman. Imom Shofiyning yuqorida dalillarini o'qidim, umda keltirgan gaplarini. Yana Shofiyilardan Muhiddin Navoviy Ravzatul Talibin, Umdatul Muftin degan kitoblarida va yustahabbu istihbaban mutaakkidan ihya'a laylatayil ayd bil ibadati degan ekanlar. Ya'ni ta'kidlangan, ko'p bor qaytarilgan mustahab amallardan hisoblanadi. Ikki aytning kechasini ihyo qilish ibodat bilan degan ekanlar va buning davomida bir qancha kechalar to'g'risida gapirib, Shofiyning o'zlaridan rivoyat qilib keltirgan ekanlarki, Shabon oyini ham ihyo qilishlik borasida o'sha 5 ta sanalganda Ramazonning oxirgi 10 kunligi va Rajabning ilk kuni deganda Shabonni ham qo'shgan ekanlar. Bu Shofiyilarda ta'kidlangan mustahab amallardan hisoblanar ekan. Mustahab degani o'zi istihbob, yaxshi amal hisoblanadi. Lug'aviy ma'nosi yaxshi amal deyilsa-da, istiroqda Alloh yaxshi ko'radigan amal degani o'zi. Ya'ni bu ham kichkina gap emas. Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radigan amallardan hisoblangani uchun bandaga eng katta mukofot bu. Biz banda o'laroq bandalik Robbimiz bizni yaxshi ko'rishligiga eng yaxshi fursatlardan hisoblanganligi uchun bu kechani g'animat bilishimiz kerak. Oddiy bir inson, bir siz ishingiz tushib turgan inson sizni yaxshi ko'rishligiga fursat tug'ilsa va bu fursatdan foydalansangiz xursand bo'lasiz. Bu fursatni qochirsangiz, bu fursatdan foydalana olmasangiz afsus qilasiz. Oddiy bir bandaga, bandani huzurida bu. Alloh shu kechada bandani yaxshi ko'rishi mumkin bo'lgan amallar bor ekan. Bu musulmon uchun iymoni jo'shib turgan, Allohdan katta umidi bo'lgan bandalarga katta mukofot, katta ne'mat bu. Mana bu ilm orqali, bu targ'ib-tarhib orqali, ya'ni Alloh subhanahu va taologa ibodat orqali erishish mumkin bo'lgan fursat va bu ibodatni bee'tibor qoldirgan odamga biroz ogohlantirish. Ko'zimizni ochib, bu kunlarning g'animatidan, barakotidan foydalanib qolishimiz kerak. Imom Romliydan ham keltirgan ekanlar, bu Maqdisi Dimashqiydan ham Abu Shoma degan Imom Shofiyning bu hadis borasida ularning mazhablaridagi katta ulamolardan bularni ham o'zlarini dalillarini keltirgan ekanlar. Hanbaliylardan Ibn Rajab Lataiful Ma'orif degan asarlarida Shabonning kechasining fazilati to'g'risida bir qancha dalillarni keltirganlar. Bahuti bu kishi ham shu Hanbaliylarning mashhur mazhab ichidagi mujtahid ulamolaridan hisoblanadilar. Bu kishi ham
Kashoful qino degan asarlarida Shabon oyining yarmida qilingan ibodatlarning mustahab haqida gapirgan ekanlar. Ibn Taymiya Hanbalilardan rahimahulloh, bu kishi ham Fatvoi Kubro degan asarlarida o'sha Shabon oyining 15-chi kechasidagi ibodatni maqtab aytgan ekanlarki, "Iza sallal insan laylatan nisfu wahdahu" أو في جماعة خاصة كما كان يفعل طوائف من السلف فهو أحسن وأما الاجتماع في المساجد على صلاة مقدرة كالاجتماع على 100 ركعة بقراءة 1000 قل هو الله أحد دائما فهذا بدعة. ابن تيمية يبتلر كي بر آدم أزيك كيش نصف يعني شعبانين تين يارم نصف برات كيش سده yoki bir jamoatga borib ibodat qilsa, yakka holatda ibodat qilsa, buni salafdan bir qancha ulamolar amal qilishgan ish bu, aslida bu ahsan, yaxshi amal, chiroyli amal. Ya'ni Ibn Taymiya Shabon oyining kechasining 15-chi kechaning ibodatida jamoat bo'lib ibodat o'qishlikka ham ruxsat bor, hasan amal deyaptilar Ibn Taymiyaning gaplari. Lekin masjidda jamoat bo'lib olib, bir 100 rakat namoz o'qiymiz deb, har bir rakatga yoki o'sha 100 rakat namozni ichida 1000 marta Ixlos surasini o'qiymiz deb bu amalni qilishliklari bid'at, bunga o'xshagan narsalarda dalillar yo'q degan ekanlar. Majmual fatvoda ham bunga o'xshagan gaplarni, fazilatlari, u to'g'rida kelgan asarlarni keltirgan ekanlar. Mana to'rtta mazhabning mu'tabar ulamolaridan dalillarni keltirdik. Bu kecha e'tiborli kecha. Alloh subhanahu va taolo bu kechada bizlarni qilayotgan ibodatlarimizga o'zi barakotlar, qabuliyatlar ato qilsin. O'zi gapni cho'zmoqchi emasman. Menimcha kifoya qiladi. Hozir o'zi bu bir ilmiy suhbat sifatida Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga, o'zimizga ham, bu suhbatimizni eshitib turgan birodarlarimizga ham manfaatli qilsin. Bu kechadagi ibodatlarimizni qabul qilsin. Shu kechadaning hurmatidan Haq subhanahu va taolo musulmonlarning qalblarini bir-biriga ulfat qilsin. Musulmonlar o'zi har tarafdan mazlum bo'lib turganda, dushman musulmonlarga zarar yetkazishlik yo'llarini turli vositalar bilan ishlatib turganda, bir-birimizga ozor berib, bir-birimizni kalaka qilib, bir-birimizga dushmanona kayfiyatda yurishligimizni o'zi ma'qul amallardan emasligini tushuntirsin Haq subhanahu va taolo, qalblarimizga buni bildirsin. Haq subhanahu va taoloning roziligi yo'lida qiladigan amallarimizga o'zi qabuliyat ato qilsin. Qarzi bor birodarlarimizga, qiynalib qolgan birodarlarimizga, musulmonlarimizga o'zi yordamchi bo'lsin. Hayotlarining keng bo'lishligida o'zi ko'makchi bo'lsin. Bemor birodarlarimizga shifo bersin. Musofirdagilarga Haq subhanahu va taolo o'zi ofiyat, yurtlariga eson-omon qaytib kelishliklarida o'zi ko'makchi bo'lsin. Haq subhanahu va taoloning roziligini dunyoda topib, oxiratda jannatiga rahmati bilan kirishimizni o'zi nasib qilsin. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Savol javob mavzularimizga hozir kirishmoqchi emasman. Inshaalloh bu suhbatlarimizni davomida yana savol javoblar ruknlariga alohida to'xtalamiz. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.